Səhiyyə Ministerlik tərəfindən təyinlənən 16 türk doktoru Özbekistanның Xitoy virusiga qarshi kurashiga yordam qilish uchun O'zbekistonning har qaysi doktorxonalarida xizmat qilishni boshlagan. 28 avgustda O'zbekistonga yetib borgan 9 mutaxassis doktor, 6 yordamchi səhiyyə xodimi va 1 biologiyalik injenerdan tarkib topgan Turkiya səhiyyə atirti O'zbekistonga yordamga berib, poytaxt Toshkentdagi Xitoy virusi bilan yuqumlangan bemorlar uchun yasalgan 4000 karavotlik doktorxonadan boshqa O'zbekistonning Farg'ona, Andijon, Namangan, Samarqand va Qashqadaryo viloyatlaridagi doktorxonalardami O'zbekistonlik bemorlarni davolamoqda. Bolalar kasalliklari doktori, og'ir kasallarni kuzatish, narkoz qilish, ko'krak kasalliklari, yuqumli kasalliklar, jiddiy qutqizish, ichki kasalliklar va ommaviy sog'lomlik mutaxassislaridan tarkib topgan turk doktorlar atirti sinalg'u chaqirish yig'ini orqali O'zbekistonlik kasbdoshlariga o'zlarining bilimi va tajribalarini yetkazib, ularning kasallikni davolash haqidagi savollarga javob bermoqda. O'zbekistondagi xizmatlarini 28 avgustda boshlagan turk doktorlari O'zbekistonliklarga mulozimat qilishni hafta oxirigacha davomlashtirdi.